Bo'z bo'ri butun o'rmonning eng zo'ri. Polvon ham o'zimizdan mana shu qo'shni qishloqqa turadi. Boshidan sal issiq o'tganini hisobga olmaganda o'zi zo'r urishadi. Faqat kechqurun yaxshi uxlaydi-yu. Kunduzi ana shunaqachin tirnobka qilib nima qiladida, ish qilib yaxshi. O'zi yotib o'zi turadigan polvonlardan ish qilib. Boyovoy. Nima deyapti u? Mana bu nima deyapti? Ko'pchilik aytadi, ukol urgansan deydi-da. Yo'q. Tirnovkani avj bilan qilish kerak. Только заниматься. Yigitni zo'ri Arnold Shvarsenegger hayratda. O, nima deyapti? Qo'lni tagi nima deyapti, ha? Bomba anakonda. Yeah! Bag'ish, shoshma. Tashakkur. Salom alik. Salom ber. Salom, salomlash. Rahmat, молодец, qoyilman. Молодец, bos. Ur, onangni indirdik. Yo'q qil raqibni, yo'q. Raqib yo'q, tamom, всё. Raqibning umriga zomin. Tamom, молодец, блядь. Baqish. Давай. Tars ikki yonga, ikki, shoshma, shoshma. Voh, блядь. Qara, shoshma, baqish. Yigitimni dummasiga ukol qilgan qizni bu dunyoda удалить, u dunyoda сохранить qilaman. Yerdaman! Dummasiga tegmaydi! Разбор, разбор, разбор. Qaysi biring sakrading, ha? Bularniki alohida chiqibdi, qara. Tomirni ham zo'r chiqaribdi. Капельница ga bittada tushadi-da. Yo, kasalmikan, ha? Baraka selma. Bo'lishi mumkin. Давай, разбор, разбор. Ye, ye, ye. Qayerda xato qildik, Temirtish? Endi bular только боец, professional zalda shug'ullanadigan bolalar-da. Gulistonda zal bormikan? E, конечно, Saxovat 4-etajda S Fit Pro bomba zal ochilgan. Sharoitlari ham чётко. Qizlarniki ham bormi? Albatta, женский отдельный, мужской отдельный, bomba anakonda. Ha, trenerlari nima deyapti? Trenerlari. Nimasidan qo'rqasan bularni? Yorib tashlayman hozir bular. Bo'ldi, yig'lamang. Bo'ldi, tamom, yig'lamang deyapman. Men hech kimga bir şey qilganim yo'q edi-ku. Yig'lamang, tamom. Bo'ldi, yig'lamang. Keldi, keldi, Shohruxxon keldi, gilamga, gilamga. Только gilamga, только gilamga. Sol, sol. Bizni to'yxonaga kelmadik-ku. Ha, to'y ertaga, bugun ужин qilaylik san bilan. Pulini beramiz, Shohruxxon seni yaxshi ko'ramiz. Shohruxxonmi? Sal shoshimanda shunga tegsam bo'lar ekan. E, bo'ri qilanaqa. To'yi ertaga kim kiydirdi bunga oq ko'ylakni loy qiladi? Ha, kim bu? Artishma. Shohruxxon-ku jinni. Ha, kiyib shuni ham chaqirasan. Pul berdingmi bunga? Hech kim. Voy bil. Ibi kayvon yanga. Shohruxxonmi? Aylanayım bolam. Anglar to'ylarga жетқазсын maylimi? Sizlarni ham anglar tortdim manglar. Mana qishloqdoshlar Shohruxxon akam bilan tualetdan chiqdik. Umuman Shu yerda ham olasizlarmi? Shu yerda ham olasizlarmi? Ichkarida olish kerak. Ye, sal kibri bor ekanmi deyman. Sharmanda qilding odamni. Shartdan videoga olasanmi? Qara, ichkarida videoga oldim. Qora gamash kiygan. Ha, qora ekan. Qora, qora. Shohruxxonni qo'liga suv qo'yapman, qaranglar. Shuning o'rnini Anvar Sanayev chaqirsang bo'ladi-ku. O'zing chaqirsa to'yingga, xo'p? Chaqiraman. E, sen to'yingga it ham kelmaydi. Shoha, televizordan ko'ra hayotda ancha chiroyli ekansiz. Sal shoshibman-da. To'y qol. Bir xil loy qilasan. Shohruxjon, mana shu yerda yotasan. Mana bu kim yotadi? Bu yoqda mehmonlar yotadi. Nima san deb hamma ko'chada yotsinmi? Yot, Shohruxjon. Olayman, yot. Так, Shohruxxon yoniga kim yotadi? Yonida yotish 200 ming. Bo'ldi. 200 mingmi? 50 ming bersam bo'lmaydimi? 50 mingga xurragini ham bermaysan, ukajon. 75 ming pulim bor edi. Ha, bo'pti, oyoq tomonda yotasan. Давай, kir, kir, kir. Menda karta edi. Karta bilan bor, Mirjalol Ne'matov bilan yotasan. Bo'y qol. Короче, men ketdim bu yerdan. To'yingga ham. Nima bo'lyapti? Men bir kunga to'yga kelganman. Bilaman, Shohruxxon. Bizni maqsadimiz san bilan ужин qilib, san bilan yaqindan tanishish edi. Ketma, Shohruxxon. Aka, men bilan ужин qilmoqchi bo'lsangiz, Mobius kompaniyasini 5-yanvargacha Mazda yangi yil tarifiga ulanib, men bilan o'sha ужин ni yutib olsangiz bo'ladi-yu. Yo, shunday qilsa bo'ladimi? U tarifni ichida yana nima bor? Cheksiz qo'ng'iroq va megabaytlar. O, zo'r ekan-ku. Men ketdim. To'xta, Shohruxxon, bitta iltimosimiz bor. Shu kichkina bizneschamiz bor, kolbasa ishlab chiqaramiz. Shuni reklama qilib ber. Shu bilan qutulamanmi? Ha, keyin ketasan. Ol, Abdulla akamning kolbasalari zo'r. O'rtoqlar, Abdulla akamning kolbasalari juda zo'r. Tatib ko'ring. Молодец, молодец. To'xta, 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 hozir bir minut. Allo. O'lgan mol 3 kun bo'libdi, kolbasaga qo'shsak bo'ladimi? Amiz. Ey, nima deyapsiz? Videoni o'chiring, nimalar qo'shib tashlagansiz buni ichiga? E, nima o'chiraman, nima o'chiraman? Baribir sen mani kolbasamni yemaysan-ku. Sen baribir shaharda sifatli kolbasa yeysan. Yeysanmi manikini? Ha, kolbasa endi olman. O'zicha звезда. Lekin mani target yo'q, mani videoga target yo'q, zo'r ketadi. Abdulla akamning kolbasalari zo'r dedi. Bo'ldi, ha, tualetniki qani boyagi video? U ham turibdi. Turibdimi?